Azizlar, Domodedovo aeroportini mana kutish zali. Mana shu yerga bemalol kelgan passajirlarni kutib olsangiz bo'ladi. Shu yerdan chiqib, keyin tashqariga olib chiqib ketasiz. Bu Domodedovo aeroporti. Bizga bugun Toshkentdan keladigan passajirimiz bordi. Ikkita passajirimiz hali chiqishmadilar. Bagajlarini endi olishyapti. Biroz qarab turib, ularni hozir olib chiqib ketamiz, azizim. Hozir tepadagi tablo bu прилет, uchib keladigan tablo. Mana tepaga turib bemalol qarasangiz bo'ladi. Uchib keldi, kelmadi, отменен, задержка hammasi yoziladi. Azizlar, aviabiletlar haqida doim informatsiya berib boryapmiz. 8977 967 77 97 telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, siz faqat ishonchli biletlarni Sadaf Travel Aviadan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi, azizlar. Bemalol murojaat qilib, biletlarni offlayn va onlayn xarid qiling.